Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalini ko'ruvchilar. Mana bizlarning pomidorlar o'tganda orasiga rayhonlar ekib qo'yganimiz, bitta dona pashsha yo'q. Mana rayhonlarning orasida turibdi. Mana pomidorlarimiz rosa ko'p sap turibdi. Oldi bir ikkitasi pishuvdi, уже oldik. Judayam ko'p mana shag'il shag'il sap tashlabdi mana irik irik pomidorlarimiz. Hammasi rosa yaxshi sag'an mana. Bir tupda mana ko'ryapsizlarmi qancha nima degan katta katta irik irik zo'r sag'an. Mana. Bir dona ham pashsha yo'q, uchaqan pashsha yo'q mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Sizlar ham mana shunaqa qilib orasiga rayhonlarni ekib qo'yinglar. Mana ikkinchi gulidan ham уже mana pishib turibdi. Orasidagilari mana irik irik pomidorlar mana hammasi. Mana rosa ham irik irik pomidorlar barigini yotqizib qo'yganmiz. Yotqizgandan keyin bari yotib pishyapti mana. Hammasi zo'r mana. Rosa ham irik mana shaxini ko'tarsak mana. Pomidorlar уже mana qizarib pishyapti. Oldini bir qatarini pishganini uzib oldik. Bu ikkinchi qatar, ikkinchi guli pishib bari mana juda ham yaxshi. Hammaga xayrli kun. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' omon bo'linglar.